Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi videoyimiz qahramoni O'zbekiston prezidentining to'ng'ich qizi Saida Mirziyoyeva. O'zbekiston prezidenti to'ng'ich qizining sobiq AQSh prezidenti Donald Trampning qizi Ivanka Tramp bilan Dubayda 2020-yildagi uchrashuvi. Prezidentlar va ular farzandlarining qudrati, mamlakat siyosiy hayoti va kelajakda tutgan o'rniga oid savollarni paydo qilgandi. Vashingtondan asli o'zbekistonlik jurnalist Nabahor Imamova yuqoridagi mavzuda o'z fikrlarini bildirgan. Saida Mirziyoyeva AQSh prezidenti qizi va maslahatchisi bilan uchrashgan birinchi o'zbekistonlik ayol, birinchi prezidentning qizi bo'lgan. Ikkovlon o'rtasidagi ilk muloqot, yana global minbar, butun jahon ayollar forumi tegrasida amalga oshgan. Boshqa tomondan, bu Saida Mirziyoyeva siyosiy sahnaga chiqqan qisqa vaqtning ichida ishtirok etgan dunyo miqyosidagi eng nufuzli tadbirlardan biri bo'lgan. Birinchi global platforma rolini o'tagan. Amerika siyosiy doiralarida Ivanka Tramp va uning turmush o'rtog'i prezident otasi bergan har bir qaror ortida turgani ishonilgan. Ikkovlonning prezident Donald Trampga ta'siri katta deb bilingan. Donald Trump ham qizining qanchalik suyukli ekanini oshkora namoyon etuvchi prezident ota ekani ko'rilgan. Ammo Ivanka Trump prezident otasiga maslahatchi etib tayinlanganidan keyin tanqidlar tig'ida qolib ketgan edi. Saida Mirziyoyeva esa joriy paytda O'zbekiston Milliy Mass Mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi vasiylik kengashi raisi o'rinbosari vazifasini bajaradi. Bundan tashqari, prezident Mirziyoyevning to'ng'ich qizi, yana O'zbekistonda gender tenglikni ta'minlash komissiyasi a'zosi ham sanaladi. Ammo Saida Mirziyoyeva bungacha prezident administratsiyasi qoshidagi ommaviy axborot va kommunikatsiyalar agentligi direktorining o'rinbosari lavozimida ham ishlagan. Mazkur agentlik Mirziyoyev davriga kelib, prezident administratsiyasiga bo'ysindirilgan va mamlakat axborot siyosati uchun mas'ul etib belgilangan. Xuddi shu mavqeida O'zbekistonda prezident Shavkat Mirziyoyev tomonidan ta'sis etilgan yangi Maktabgacha ta'lim vazirligida ishlovchi singlisi Shahnoza Mirziyoyeva bilan birga ma'lum muddat hukumat amaldori mavqeida ham namoyon bo'lgan. Prezident otasi qudratga kelishidan qisqa vaqt o'tmayoq ikkovlon mamlakat siyosiy sahnasiga kirib kelgan. Ularning turmush o'rtoqlarining ham ketma-ket yangi lavozimlarga tayinlangani kuzatilgan. Bu ham prezident Shavkat Mirziyoyev boshqaruv davridagi yangi tayinlovlar bilan bog'liq kiberfazoda qarama-qarshi munosabatlarga sabab voqeliklardan biriga aylangan. Bu kabi an'ana deyarli barcha Markaziy Osiyo davlatlariga birdek xos bo'lsa-da, aynan O'zbekiston ular orasida birinchi prezidenti to'ng'ich qizining korrupsiyaga bog'liq mojarolari bilan hatto xalqaro miqyosda tilga tushgan. Xuddi shu bois ham islohotchi ekanini avval boshdan bayon qilgan, keng qamrovli islohotlarni e'lon qilib ulgurgan bo'lsa-da, yangi O'zbekiston prezidenti ikki qizining ham qisqa vaqtning o'zida mamlakat siyosiy sahnasida paydo bo'lishi qarama-qarshi talqin, baho va munosabatlarga sabab bo'lgan. Bir tomondan, O'zbekistonda yana o'sha tarixning takrorlanishiga oid xavotirlar bo'y ko'rsatgan. Hozirda marhum birinchi prezident qizlari bilan parallellar chizilgan. Boshqa tarafdan, bu holat allaqachon reformator prezident otasi islohotlarining targ'ibotchisi sifatida tanilib ulgurgan Saida Mirziyoyevaning O'zbekistondagi keng islohotlar, O'zbekistonni dunyoga ochish, demokratlashtirish jarayonida muhim o'rin tutishiga oid fikrlarni ham paydo qilmay qo'ymagan. Ta'bir joiz, ana shu meros fonida bu kabi mas'uliyat ular zimmalaridagi tarixiy sinov ekaniga oid baholar yangragan. Prezident Mirziyoyev ikki qiz va bir o'g'ilning otasi bo'lsa, farzandlari orasida aynan Saida Mirziyoyeva o'zining faolligi bilan yaqqol ko'zga tashlanib turadi. Lekin egallab turgan maqomlari, tayin etilgan lavozimlari manzarasida prezidentning har ikki qizining ham tarjimai hollariga oid tafsilotlar hali hanuz keng matbuotga deyarli yopiqligicha qolayotgani kuzatiladi. Ularning qay bir oliy o'quv yurtida tahsil olganlari va malakalariga oid aniq ma'lumotlar ham ko'zga tashlanmaydi.
Ammo o'tgan yaqin yillar ichida qilgan chiqishlaridan prezident to'ng'ich qizi Saida Mirziyoyevaning har uch o'zbek, rus va ingliz tillarida ravon so'zlasha olishi ko'zga tashlangan. Saida Mirziyoyeva Dubaydagi butun jahon ayollar forumida qilgan ilk chiqishida ham sof ingliz tilida so'zlagan. Bu chiqishida ham yangi O'zbekistondagi vaziyat qanchalik ijobiy tomonga o'zgarib borayotgani haqida gapirgan. O'z xulosalarini komil ishonch bilan izhor etgan. Agentlik rahbarining o'rinbosari bo'lib ishlagan qariyb bir yil davomida o'zini otasi prezident Mirziyoyev e'lon qilgan ochiqlik siyosatining himoyachisi sifatida taqdim etib kelgan. O'zbekistonning tashqi dunyodagi imijini yaxshilashga mas'ul shaxs bo'lgan. Mustaqil O'zbekiston tarixida bu kabi mas'uliyat yuklangan vazifa bo'lmagan. O'zining so'nggi oylardagi chiqishlaridan yangi O'zbekiston prezidenti to'ng'ich qizi Saida Mirziyoyevaning ham kibr fazodagi gap-so'zlardan yaxshi xabardor ekani ko'rilgan. Saida Mirziyoyeva o'zi mustaqil O'zbekiston birinchi prezidentining to'ng'ich qizi Gulnora Karimovaga qiyosan berilgan baholarni rasman va oshkora rad etgan. Bu 2021-yil dekabr oyi boshida O'zbekistonda yangi tashkil etilgan Milliy mass mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondining taqdimot marosimi chog'ida ham ko'zga tashlangan. Aynan shu tadbirda ham Saida Mirziyoyeva so'zga chiqib, o'ziga bo'layotgan tanqidlarga alohida to'xtalib o'tgan. U o'z so'zida tarixni yaxshi bilishi va u takrorlanmasligini aytgan. Men davlat lavozimida ishlaganimda va bugun yangi fondda ish boshlayotganimda turli tanqidiy o'xshatishlarga uchradim. Imkoniyatdan foydalanib, sizlarni ishontirib, shuni aytmoqchimanki, men o'zimdagi butun mas'uliyatni yaxshi tushunib turibman. Men otam olib borayotgan islohotlarda foydali bo'lish uchun maksimal darajada harakat qilaman, deb ta'kidlagan. Saida Mirziyoyeva o'z so'zida davom etarkan, tarixdan xulosa chiqarganini ham alohida qayd etgan. Biz tarixni o'rgandik, xatolarni ham. Ular bizni asl maqsaddan chalg'itmasligi kerak. Bir narsani ayta olaman. Prezidentning qizi bo'lish alohida imkoniyat emas, u javobgarlik. Men buni yaxshi anglayman, deb ta'kidlagan. Hali ommaviy axborot va kommunikatsiyalar agentligi direktorining o'rinbosari lavozimida ekan. Davlat organlari matbuot xizmatlari faoliyatidan o'z noroziligini ham izhor etgan. Aynan ular faoliyatining sustligi va ko'pgina davlat organlari rahbarlari ommaviy axborot vositalar bilan muloqot qilish zaruriyatini anglab yetmagani oqibatida O'zbekiston aholisining islohotlar jarayonidan yetarlicha boxabar emasligini aytgan. Ularni yetarli darajada idrok eta olmayotgani, prezident va hukumat tomonidan qabul qilinayotgan qarorlarning mohiyati va tafsilotlarini to'laligicha anglay olmayotganini ham bu gaplarga qo'shimcha qilgan. Xuddi shu sabab tufayli davlat tomonidan amalga oshirilayotgan keng miqyosli ishlar mamlakat ichkarisida ham, tashqarisida ham yetarli darajada yoritilmay, sezilmay qolayotganini ta'kidlagan. Buning ortidan davlat organlarida aynan agentlik tasdig'idan o'tgan matbuot kotiblari faoliyat yuritishni boshlagani kuzatilgan. Ish tajribasida matbuot kotiblarining xorijlik ommaviy axborot vositalari bilan muloqotlari yaqqol faollashgani sezilgan. Bu ham O'zbekistonda so'z va matbuot erkinligi bilan bog'liq ahvol ijobiy tomonga qarab o'zgarayotganiga oid fikrlarni paydo qilmay qo'ymagan. Buning ortidan ham mahalliy blogerlar bilan uchrashuvlar, ham chet elliklarini O'zbekistonga taklif qilish bilan bu yo'ldagi sa'y-harakatlarini davom ettirgan. Saida Mirziyoyeva O'zbekistonda asosan rasmiy minbarlardan nutq so'zlaydigan davlat rahbarining hozirgacha ko'rilmagan insoniy qiyofasini keng ommaga ochish va namoyon etishga muvaffaq bo'lgan inson ham sanaladi. Uning o'z maqomlarida ekan, turli xayriya loyihalariga boshchilik qilayotgani, O'zbekiston tashqi imijini yaxshilashga qaratilgan tadbirlarga qo'l urayotgani, o'z oilasini yanada xalqqa yaqinlashtirish sa'y-harakatlarida ekani ko'riladi.
Prezident otasi, mamlakat birinchi xonimi bo'lgan onasi va qolgan oila a'zolarini ijtimoiy tarmoqlarda tavallud kunlari bilan tabriklagan. Hayit kunlardagi yaqinlarning kundalik hayotdagi suratlari bilan bo'lishib, O'zbekiston ichkarisiyu tashqarisida ko'pchilikning hayratlariga sabab bo'lgan. Dunyoning yangi O'zbekistonga o'zgacha ko'z bilan qarashiga sabab bo'layotgan shaxs ham aynan Saida Mirziyoyeva bo'ladi. Saida Mirziyoyeva o'zining turli ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalari, akkauntlarini ham anchayin faollik bilan yuritadi. Ularning barchasi hamda bunga qo'shimcha o'zi va idorasi qilayotgan ishlar borasida eng avvalo ayni shu akkauntlar orqali ma'lumot berib boradi. Prezidentning kichik qizi bo'lgan Shahnoza Mirziyoyeva esa hozir O'zbekiston Maktabgacha ta'lim vazirligining Maktabgacha ta'lim sohasi siyosatini shakllantirish va yuritish bosh boshqarmasi boshlig'i bo'ladi. Shahnoza Mirziyoyeva Maktabgacha ta'lim vazirligida opasidan avvalroq ish boshlagan. Shavkat Mirziyoyev rasman qudratga kelishdan 1 yil o'tib, vazirlik tizimida maktabgacha ta'lim muassasalari faoliyatini tashkil etish boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari etib tayinlangan. Televideniya orqali namoyish etiluvchi xabarlar va vazirlik saytida Shahnoza Mirziyoyeva asosan bog'chalar ochilishi, maktabgacha ta'lim borasidagi anjuman va tadbirlarda ishtirok etayotgan qiyofada namoyon bo'ladi. Mahalliy kuzatuvchilar orasida esa prezident kichik qizining bu lavozimga tayin etilishini yangi vazirlik faoliyatini yurishtirib olish, vazirlikka avval boshdan keng jamoatchilik ishonchini uyg'otish harakati sifatida baho berganlar ham yo'q emas. Shahnoza Mirziyoyeva ijtimoiy tarmoqlardagi postlarining ham asosan shaxsiy ekani kuzatiladi.